Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib o'tganlar, ko'rishlaring mumkin. Yana bitta tobutimiz tayyor bo'ldi. Mana, Xudo xohlasa, chiroylilab tayyorladik buni ham. Qo'ldan kelgancha, inshaalloh. Bu ham moshli bo'ladi. Shu ochilib yopiladigandan bu chiqadi mana bemalol, Xudo xohlasa. Uyni ichiga kirmoqchisi, buni olib qo'yadi, mana tepada reshetkasini olib qo'ysa, juda ham удобный holatda bo'ladi. Bemalol uyni ichiga olib kirib, mayitni yuhlab, yana qaytadan o'rniga joylab qo'ysa bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli mana qilganmiz bunimizni. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, narxi 4,5 million so'm, yug'ich ham o tayyor bo'lyapti. Ustalarimiz tayyorlayapti. Yug'ichini komplekt holatda yug'ichiga da tayyorlab beramiz. Komplekt holatda. Narxi 4,5 million so'm bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan мощный layk taymaysizlar, kommentariyaga o'z fikr va izohlarni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimiz rivoji uchun. Barchalaringga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.